Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana biz bugun do'stimiz Otabek Jo'rayev bilan birga Surxondaryoning Sulum Boysun tumaniga, Boysun tumanini mana tog'lar orasidagi Padang qishlog'iga yetib keldik. Bu yerda bugun mana juda katta tayyorgarlik ishlari boryapti. Biz buni ko'rib guvohi bo'ldik. Ertaga ertalab bu yerda Boysun bahori xalqaro festivali boshlanadi. Bu festivalga juda tayyorgarlik katta. Mana uzoqdan ko'rinib turgandir, 100 dan ortiq o'tovlar qilingan, bir nechta sahnalar qilingan. Biz hozir asosiy tomoshalar bo'ladigan, folklor dastalarini bellashuvi bo'ladigan, ochilish marosimi bo'ladigan asosiy sahnaning yonida turibmiz. Eng oxirgi tayyorgarlik ishlari bo'layapti, ya'ni yoritqichlarni o'rnatish, bular hadima bitadi bu ishlar. Bundan tashqari yana bir necha sahnalar bor. Kurash maydoni tashkil qilingan. Bundan tashqari xoroz urushtirish, qo'chqor urushtirishga mo'ljallangan maydonlar, tomoshagohlar tashkil qilingan. Bu yerda bizni e'tiborimiz tortgan narsa juda ham shu chiroyli bir narsa bo'ldiki, qator ketayotgan tuyalar karvoni deb o'yladik bu tomondan ko'rib. Mana shunday qarasangiz, qator tuyalar ketayotganga o'xshaydi. Ularni u tomoniga borib qarasangiz, bu tuyalarni ichida savdo do'konlari joylashgan. Ya'ni har xil esdalik buyumlari, sovg'a salomlar sotadigan do'konlar joylashgan. Juda o'ziga xoslik narsalar juda ko'p. Eng qizig'i bizga, ya'ni jurnalistlarga ham sharoitlar ajoyib, unikalni deymizki, noyob qilib tashkil qilingan. Ya'ni bizni matbuot markazimiz o'tovda joylashgan. Bu yil mana Boysun bahorda birinchi marta biz jurnalistlar o'tovda ishlaymiz. Havo ozroq bulut, butun respublikamizda bo'lgandek bu yerda ham yomg'irlar bo'lgan. Lekin ajoyib tashkiliy ishlar, hamma joy asfalt, chiroyli ishlar bo'lgan va yana bitta sirni aytib qo'yaman. Bu yerda maxsus xizmatni vakillari bor. Har zamon bulutni o'qqa tutib turishibdi. Demak, yomg'ir bo'lmaydi. Xudo xolasa ertaga yana tayyorgarliklar ko'rilgan. Juda katta shouni tayyorlashgan. Xudo xolasa ertaga bundan jonli efirlar ko'rsatamiz. 200 tamikin inshaalloh mushaklarni otishga tayyorlab qo'yishgan. Agar havoga bulut chiqadigan bo'lsa, bulutlar tarqatib yuboriladi. Xullas, oldimizda juda katta tomoshalar. Biz bilan birga bo'ling, bizdan uzoqlashmang. Biz sizni xabardor qilib boramiz. Karimberdi To'ramurod, Otabek Jo'rayev, Surxondaryo, Boysun, Padang. Sizlar uchun maxsus. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, yana bir marta Boysundagi tayyorgarlik jarayonlaridan ko'rsatuvlarimiz davom ettiramiz. Bugun eng so'nggi tayyorgarlik ishlari bo'lyapti. Mana hozir guvohi bo'ldik, eng so'nggi tayyorgarlik ishlarini boshida shaxsan Surxondaryo viloyat hokimining o'rinbosari Ro'zimurod aka Choriyev nazorat qilib yuribdilar ekan. Ro'zimurod aka, hormang endi ishlar bilan. Charchamayapsizmi? Qanday bo'lyapti tayyorgarliklar? Boysun tayyormi mehmonlarni kutib olishga? Albatta. Bu Boysun bahori degan so'zni o'zi odamlarga bir xush kayfiyat ulashadi. O'sha so'zni o'zi nimadir yasharish, yangilanishda bir odamni kayfiyatini ko'taradigan so'z. Men o'ylayman, Boysun bahori xalqaro ochiq folklor festivali mana muhtaram prezidentimizning saylovoldi uchrashuvlarida Surxondaryoda shuni qayta tiklash to'g'risida taklif bergan edilar. Bu yil mana 3-yinchi yili juda bir ko'tarinki ruhda o'tyapti. Bu yil 3-yinchi yil degan tayyorgarligimiz o'tgan yillardan kam emas. Juda katta tayyorgarlik ko'rildi. Mana 100 dan ziyod o'tovlar. Bular nafaqat o'tovlar, o'sha o'tovlarni ichida milliy qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz, qadimda o'sha xalqimiz umr kechirgan holatlarni tasvirlovchi holatlar qo'yildi. Ovqatlar festivali bu yerda, juda ko'p sport, xalq o'yinlari o'z ichiga joylagan tumanlarimizdan o'zini musobaqasini ham qo'yganmiz bu yerga. Nafaqat shu respublikada tumanlarimizdan o'zini bir ichki musobaqa ham bor. Ichki musobaqa ham bor. Baxshi oqin jirovlarni ham bir aytishuvda musobaqalari bor bu yerda. Shu bilan birgalikda bolalar o'tgan yilgilarga qo'shimcha bolalar shaharchasini ham tashkil qildik. Chunki biz faqat kattalarni bayramni qo'yamiz, bu bolalar shaharchasini qilib ularga ham alohida shu qo'g'irchoq teatr jamoasi va boshqa bolalar uchun ham katta bir tayyorgarlik ko'rishyapti. Shu bilan birgalikda respublikamizning 14 ta hududidan bugun mana mehmonlar kirib kelishda hammasi to'liq. Ertaga nasib bo'lsa shu juda katta ko'tarinki ruhda bayramni boshlaymiz. Juda yaxshi. Bundan tashqari folklor festivalini doirasida katta kurash ham tashkil qilibsiz. Albatta, kurash mana shu muhtaram prezidentimizda 5 ta tashabbuslaridan ikkinchisi shu sport sog'lomlashtirish. Biz bu yilki kurashni aynan yoshlar orasida o'tkazib
shuni boshlamoqchimiz. Bu barcha tumanlarda hozir bo'lib o'tdi kurashimiz. Bu yerda endi bular butun viloyat miqyosida bu safar kurashadi. Ya'ni 20 yoshgacha bo'lgan yoshlar. Bular ham menimcha yangi polvonlarni, yangi g'oliblarni men o'ylayman. Kirib kelishiga tash qilamiz, xudo xolasa. Agar sir bo'lmasa, o'rtaga qo'yilgan bir sovrinni ham ayta olasizmi yo sir bo'lib qolsinmi? Sovrin endi ertaga e'lon qilinadi. Ertaga e'lon qilinadi. Yaxshi. Undan tashqari yana xo'roz urishtirish, qo'chqor urishtirish degan milliy o'yinlarni qo'shtilarni, xalq o'yinlarini, tosh ko'tarish, arqon tortish va bir qancha turlarni tashkil qilamiz. Ertaga bular nasib bo'lsa o'zlarini o'zlaringiz bilan. Bu endi oldin folklor qo'shiqlarini festivali bo'lsa, bu yil endi xalq o'yinlari, milliy o'yinlar, kurash hammasi qo'shilib juda ham miqyosi. Bir so'z to'g'ri nima qildingiz? Bir so'z bilan aytganda juda katta bir xalq sayliga. Ha, yashang. Endi buni xalq sayli desak bo'ladi-da. Endi bu bir katta san'at bayrami desak ham, xalq sayli desak ham bo'ladi, sababi uzoq tog'li qishloqlarga bunaqa katta nimalar yo'q edi shu paytgacha. Biz shu mana shu festival asnosida shu san'atni, madaniyatni barcha jabhalarni qamrab olgan yoshlarimizni qolaversa qobiliyatlarini ham bir namoyon qiladigan katta bir san'at bayrami deb o'ylaymiz. Yaxshi. Ro'zimurod aka, bitta g'alatiroq savol beraman. Odatda xalqaro olimpiadalarni, jahon chempionatlarini odamlar, mamlakatlar talashib o'ziga olishdan maqsadni bilasiz. Katta pul ishlash, daromad keltirish. Boysin bahori, boysinliklarga, sizga qanday daromad keltiradi? Albatta, endi bu ma'naviyatda biz buni pulga o'lchamaymiz. Pul bilan hisoblab bo'lmaydigan darajada. O'lchamaydigan tomonlari bor. Mana shu xalqning kayfiyati biz uchun eng katta daromad deb o'ylayman. Albatta. Xalqimizning shu kayfiyati hozir qaysi bir boysinlikka yo surxondaryolikdan so'rasangiz, bugun bizda yurtimizda bayram bo'ladi deyishyapti. Biz uchun eng asosiy yutug'imiz oladigan daromadimiz deb o'ylayman mana shu. Chunki bu bayram shu ruhida o'zlarining ishga bo'lgan yondashi, undan keyin o'sha vatanparvarlik, vatanni sevishi, yurtini sevishga bu juda katta xizmat qiladi deb o'ylayman. Hali ichiga qilinmagan ishlarimiz ko'p. Biz mana shu qishloqlarda ko'rib, hozir juda ko'p hali yana tashkil qiladigan alohida festivallarimiz bor ekan. Xalq o'yinlarini bir alohida festival darajasiga ko'tarsak bo'lar ekan. Xalq o'yinlarini, mana ko'pkarini ham hozir bir qancha nimasi bor, buni bir xalqaro festival darajasiga ko'tarsak bo'lar ekan. Qolaversa mana o'nanlar oldim, agar kelin bilan kuyov turmush qo'shayotgan bo'lsa qizmaydi, shu kelin bilan kuyovga ham soatlab o'lan aytilgan. Soatlab bir biriga tilak tilab aytishuvlar bo'lgan, yigitlar, qizlar bir tarafdan kuzatuv niyatlarini bildirgan, ota-onasi nomidan niyatlar, qarindosh urug'larining nomidan niyatlar. Bizlar o'shani hozir hammasini qadoq so'zlarga almashtirib qo'yganmiz. Endi bularni hozir endi hozir shularni qaytarib o'rnalarda o'zini alohida bir festival qilsak bo'lar ekan. Bular hammasi xalqimizni kayfiyatiga, shu ertangi yashashi, mana shu uzoq qishloqlardan bejizga yashamayotganligi, o'sha ota-bobolarimizdan qolgan qadrlarimiz, qadriyatlarimiz, urf-odatlarimizni saqlashga bir katta xizmat qiladi deb o'ylayman. Mana kuni kecha Yaponiyadan bir guruh mehmonlar keldi. Bir o'tov tikish jarayonini ko'rishib, men bilan suhbatlashib bir narsani aytishdi. Biz shunaqa narsani biz muzeylarga saqlayotgandik. Sizlarga o'zi hayotlaringiz hali saqlanib turgan ekan. Sizlar juda bir boy xalq ekansizlar deb bir yaxshi baho berib ketdi. Men o'ylayman, mana shu baholar ham xalqimiz uchun bejiz berilmagan, shu urf-odatlarimiz, qadriyatlarimiz, milliy an'analarimiz saqlanib qolayotgani. Buni endi buni boyitish qana davri keldi hozir. Boyitayapmiz buni. Xalqimiz ham buni to'g'ri tushunib, to'g'ri qabul qilishdi. Yaxshi, demak, xudo xolasa dehqonchilik yili boshlanishidan oldin dehqonlarga bir yangi kuch, quvvat, g'ayrat, shu bilan yaxshi mehnat qilishadi. Rahmat sizga. Ko'ramizmi tayyorgarlik ishlarini? Sizlarga rahmat deyman. Barchani mana shu bayramga taklif qilib qolamiz. Albatta. Bizdan o'tgan bayramga hammamiz kayfiyatimiz. Biz yana bir narsaga xursand bo'ldik. Birinchi marta biz jurnalistlar ham o'tovda ishlar ekanmiz. Bizni matbuot markazimiz o'tovda tashkil qilibsiz. Sizga rahmat. Ko'ramizmi? Rahmat. Ketdik.